Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan har doimgidek sardor davronib, kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalik basmasini bosib qo'ying. Eng so'nggi video roliklarimiz sizga shuni tezroq yetib boradi. Bugungi video roligimiz sarlavhasidan bilib oldingiz, mashhur narsalarning siz bilmagan sirlari haqida bo'ladi. Qiziqarli video rolik bo'ladi. Oxirigacha ko'ring. Biz unda video rolikni boshladik. Buyuk Britaniyaning tangalariga qarab qandaydir g'alati chiziqlarni uchratish mumkin. Endi savol tug'ilishi mumkin. Bu chiziqlar nimaga va nima ma'noni bildiradi degan. Javobi juda ham oddiy ekan. Agar biz Buyuk Britaniya tangalarini yig'ib kerakli shaklda yig'sak, qalqon tasviri vujudga kelar ekan. Ko'p mahsulotlar ustiga mana bu ochiq emblemani ko'rgansiz. Ko'plarda savol tug'iladi. Ushbu emblema nimani bildiradi degan. Bu rasmlarni ko'proq kosmetika idishlarda uchratish mumkin. Bu emblema ichida son va M harfi bo'ladi. Hammamizga sir emaski, mahsulotni ochganimizdan keyin uning ishlatish muddati anchagina kamayadi. Ana shu emblema mahsulotni ochganimizdan keyin necha oyga saqlash mumkinligi haqida bildiradi. Ozodlik haykali. Uning tojiga e'tibor bersangiz, 7 ta tikanlar mavjud. Savol. Bu tikanlar nima ma'noni bildiradi deb o'ylashingiz mumkin. Juda ham oddiy. Bu tikanlar shunchaki haykalni bezab turish uchun yasalmagan. Bu tikanlar dunyoning 7 ta qit'asida ham ozodlik bo'lishini kerakligini bildiradi. Bu tikanlarning har biri 100 kilogramdan keladi. E'tibor qilgan bo'lsangiz, ba'zi kitoblarda bo'sh varaqlar mavjud bo'ladi. Agar kitob o'qigan bo'lsangiz, bu bo'sh varaqlar nega kerak degan savol albatta sizga tug'ilgan. Ba'zi odamlar o'ylaydiki, bu kitobni o'qib bo'lgandan keyin fikr va mulohazalarini o'sha bo'sh joylarga yozib qo'yish kerak deb. Aslida bu ortib qolgan varaqlar sonidir. Ularni shunchaki olib tashlash mumkin emas. Shuning uchun ular ochiq qoldirilgan. Har xil rangli tish pastasi. Hech o'ylab ko'rganmisiz, nega hamma tish pastalar 3 xil rangli bo'ladi? Ya'ni oq, ko'k va qizil rangli. Aslida bu 3 xil rangning o'ziga yarasha tishga foydasi bor. Har bir rangga har xil elementlar qo'shilgan. Misol uchun, qizil rangda tanglayni mustahkam qiladigan element qo'shilgan. Oq rang esa tishni sarg'ayishdan saqlab, oqartirishga yordam beradi. O'yin kartalarini hammamiz bilsak kerak. Kartalarning ba'zi turlarida yurakcha va qirol miyasiga pichoq tiqib turgani tasvirlangan. Buning ma'nosi shundaki, fransiyalik qirol Karl 7 odamlar uni zaharlab Odamlar qirolni zaharlab o'ldirmoqchi bo'lishganda, qirol o'z boshiga pichoq tiqqan. Lekin kartalardan bundan ancha yil avvallar umuman boshqa shaklda bo'lgan, ya'ni o'sha qirol tasviri qo'liga bolta ushlab boshiga urmoqchi bo'lib turgani tasvirlangan. Yillar davomida ushbu bolta qilich tasviriga aylanib ketgan. Mana azizlar, bugungi video roligimiz ham juda ham foydali ma'lumotlarni oldik. Sizlar bilan har doimgidek sardor davronib bo'ldi. Kanalimga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Shunda yangi video roliklarimiz sizga tezroq yetib boradi. Fikrlaringizni kommentariyada yozishni unutmang. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha, xayr.